Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bugun mana Farg'ona viloyati Toshloq tumanida natijali fotologlarimizni bitkazib berdik. Ko'ringlar, ishlarimizga baho beringlar. Juda ideal holatda chiqdi. Mana pechatlarimiz o'ta ideal, o'ta tiniq holatda. Xonadon egalari amakim ham yonimizda turibdi. Amaki qalay chiqdi ishlar? Yaxshi. Sizga yoqdimi ishlar? Bemalol qo'ni-qo'shni qarindoshlariga tavsiya qilaverasizmi bu narsani? Albatta. Mana qadrli obunachilar, ishlarimiz mana bu yerda ham xullas splashnoy holatda qilingan. Mana bu tomonda xullas shkaf bo'lgan joy. Shkafda o'sha qirg'oqlariga qatirilgan. Mana splashnoy holatda, juda ham ideal holatda xullas chiqyapti. Ko'ringlar. Hurmatli obunachilar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa ishlaringizni sifatli qilib beramiz. Shaxsan razmerlarni vodiy bo'ylab o'lchagan o'zim boryapman. O'zim tavsiyalarni beraman. Xudo xolasa juda ham ajoyib, ideal holatda chiqadi. Mana narxlarimiz xullas materiallarimiz narxlari 50 ming so'mdan boshlanadi, 150 ming so'mgacha bor kvadrat. Mana har bitta zarlarigacha mana dona-dona chiroyli holatda chiqqan. O'sha videolarimda aytganimdek, har doim bo'shaganimizda video qilishga harakat qilyapmiz. Qolgan payt ish bilan bo'lyapmiz. Razmerlar bu yog'i Andijon, Namangan, Farg'ona hamma tomonga xullas borib qo'yib kelyapmiz. Xudo xolasa juda ham chiroyli, go'zal holatda chiqyapti mana splashnoy holatda bitgan holatlari. Bu yerda ham xullas hozir Toshloqqa ham razmer o'lchagani keldim. Razmer o'lchagan kelib, vaqtim bo'ldi, ana video syomka qilib bitgan holatini olib odamlarga ko'rsatish. Shu narsani mana pechatlarimiz yangi fasonda qilingan. Juda ham chiroyli holatda chiqyapti, xudo xolasa. Keyingi videolarimda ham boshqacha variantlarni ham qilib chiqaraman. Mehnatimizni qo'llab, layklarni bosib turinglar, xudo xolasa zo'r bo'ladi. Mana pechatlarni yaqinroq holatda ko'rsatay. Mana juda ham tiniq, ideal holatda chiqyapti. Shuvashgan joylari yo'q. Keyin o'sha ranglarimizdan xullas yaxshi ranglardan sepilyapti. Bemalol artib, tozalasa bo'laveradi. Arzon kraskada qilinmagan, xullas juda ham chiroyli holatda chiqyapti. Hozircha shular, yana videolarni qilib chiqaraman. Bizni kuzatishda davom eting. Videolarimizga layklarni bosib turinglar. Keyin uzoqdan onlayn zakaz qilayotganlar, xullas Telegramga razmerlar tashlasalaring, hisoblab, o'sha razmerga qarab hisoblab beramiz. Narx sizlarga ma'qul kelsa, bir yo'la tayyorlab borib o'rnatib kelyapmiz, xullas. Mana juda ham chiroyli, ideal holatda chiqyapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'linglar.